Mana bu chet davlatda ishlab chiqarilgan avtomobil yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatilganda uning haydovchisi hujjatlarni taqdim etmasdan va inspektorga bo'ysunmasdan voqea joyidan ketib qoldi. Haydovchi transport vositasi oyna tusini o'zgartirganligi ruxsatnomasini ko'rsatmadi hamda davlat raqam belgisini yechib olganligi sababini aytmadi. Natijada yo'l patrul xizmati inspektori unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdi va avtomashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. 2022 yil 1 mart kuni Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtimda Elantra rusumli avtomashinasi davlat raqam belgisiz boshqarib kelganligi va tusini o'zgartirgan oyna o'rnatilganligi aniqlandi. Ushbu haydovchidan hujjatlarini taqdim qilishni so'raganda haydovchi hech qanday hujjatini taqdim qilmasdan avtotransport vositasini eshiklarini qulflab noma'lum tomonga ketaverdi. Ushbu holat yuzasidan avtomashinani vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yilib, qonuniy tartibga chora ko'riladi. Yo'l patrul xizmati inspektori qonuniy talabini bajarmaslik ham qonunchilikda belgilangan jazoga tortilishga sabab bo'ladi. Ogoh bo'laylik.